Assalomu alaykum. Efirda Nurafshon xabarlari informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Studiyada boshlovchilar Behzod Jo'rayev hamda Asila Saidova. Xabaringiz bor, 17-yanvar Toshkent viloyati teleradio kanali Nurafshon TV o'z faoliyatini boshladi. Telekanalimizning asosiy maqsadlaridan biri Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan islohotlar va yaratilayotgan imkoniyatlardan aholining xabardorlik darajasini kengaytirishdir. Shuningdek, biz ijodiy jamoamiz bilan hamjihatlikda hudud tarixi, urf-odati va an'analarini yoritib boramiz. Kuni kecha o'z faoliyatini boshlagan telekanalimiz viloyat aholisi hamda turli tashkilot xodimlari tomonidan iliq kutib olindi. Nurafshon TV teleradio kanali tashkil etilgani Toshkent viloyati ahli uchun katta tuhfa bo'ldi desak adashmaymiz. Sababi ular o'zlari yashayotgan hududning ham alohida teleradio kanali bo'lishini uzoq yillardan buyon orzu qilayotgan edi. Shu bois Nurafshon TV telekanali dasturlarini viloyat aholisi iliq qarshi oldi. Endilikda hududdagi barcha tashkilotlar o'z faoliyatlariga doir yangiliklarni Nurafshon TV orqali Toshkent viloyati aholisiga yetkazishlari mumkin. Tashkil etilgan Nurafshon TV teleradio kanalining o'z faoliyatini boshlashi bugungi Toshkent viloyati aholisi hamda davlat organlari uchun tarixiy sana sifatida e'tirof etishimiz mumkin. Sababi barcha sohalarda amalga oshirilayotgan ishlar, qurilish, bunyodkorlik, obodonlashtirish, obod qishloq, obod mahalla, mahallaba ishlash tizimi, temir daftarlarning amalga oshirilayotgan faoliyati yoritib borish bevosita televideniya bilan hamkorlikda amalga oshirilsa, davlat organlariga bo'lgan ishonchini yanada oshiradi. Nurafshon TV teleradio kanalida efir uzatilayotgan yangiliklar hamda Toshkent viloyatining ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayotiga doir ko'rsatuvlar qisqa fursatda o'z tomoshabinlarini topa oldi. Turizm sohasini Toshkent viloyatining asosiy drayverlaridan deb bilamiz. Albatta, bizda turizm yo'nalishlari juda ko'p Toshkent viloyatida. Demak, ekoturizm ham, tabiat resurslari, sport turizmi, ekstremal turizm, barcha-barchasi mavjud. Endi bu barcha yo'nalishlarimizni jozibadorligini ko'rsatib berish uchun albatta televideniyasiz buni tasavvur qilib bo'lmaydi. Prezidentimiz qaroriga muvofiq mana Nurafshon TV Toshkent viloyatimiz o'zimizdan kanalimiz ochildi. Va albatta bu imkoniyatdan endi keng foydalanishimiz mumkin va barcha islohotlarimiz, barcha bajarilayotgan ishlarimizni, topshiriqlarni hamda kamchiliklarini viloyatni yoritib berishga imkoniyat yaratildi deb aytishimiz mumkin. Nurafshon TV ijodkorlari Toshkent viloyati ahliga manzur bo'ladigan dasturlar tayyorlashda davom etadi. Bizni kuzatib boring.